Ishoning, mazasi og'izda qoladigan, уголок ni yo'lda qoldiradigan tabakalarni hozir birgalashib tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladi kichkina tovuqlar, ya'ni jo'jachalar. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, kerak emas bo'lgan joylarni olib tashlaymiz va o'rtasidan shunaqa pichoq yordamida kesib, mana shunaqa oralarni ochib olamiz, yaxshilab yuvib tozalaymiz. Endi bu kichkina asalchalarga yaxshilab orqa oldini tuzlaymiz. Man yana ham mazali bo'lishi uchun paprika qilib yubordim. Bu xohishga ko'ra. Ularni qizib turgan yog'imizda orqa oldini xuddi shunaqa qilib qizdirib, ozgina dimlab olamiz. Yana ham сочный bo'lishi uchun. Tovug'imiz qizarib dimlanib turguncha idishimizga suv solib, maydalangan чеснок, paprika qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz va qovurilgan tovuqlarimizni ustiga va orqasiga yaxshilab shu suvni surtib chiqamiz. Endi qozonimizni tagiga sariyog' va jo'jalarimizni birin-ketinlik bilan solib, ora-oralariga sariyog' va ustidan suvimizni solib, dimlashga olib qo'yamiz. Tabakamiz tayyor bo'lguncha suv, shakar, tuz, чеснок, tomat bir qoshiq, укроп ni solib, томатный сок ini ham tayyorlab qo'yamiz. Qarabsizki, yarim soatga qolmasdan сочный bo'ladigan tabakalarimiz tayyor. Bu retseptni albatta saqlab olib, layk bosishni unutmang.